Narxiga arziydigan telefon ham ko'rsatasizlarmi deyapsizlar. Albatta ko'rsatamiz. Nafaqat narxiga arziydi, o'zidan qimmat bo'lgan telefonlarga ham ancha-munchasiga dam berib qo'yadigan telefon olib kelib qo'yganman. Camon 40 Pro. Qani bugun buni obzor qilamiz. Boshladik. Go! Bu kompaniyadan bir tiyin pul olmaganman. Borini bor, yo'qni yo'q deyman. Haqiqatlarni xalq uchun gapiramiz. Obzorni boshladik. Telefonda har doimgidek xo'ramdek qilib ochamiz. Boshladik. Komplektida 45 vatli kalla. Kabel. Bu asal toza chiqib chiqdi jigarlar. Xo'ramini oshnasi-yu bu. Bir tilli bu manga chiqdi. Itga ham kerak emas. Naushniy stiklo, shunga o'xshagan narsalar solishmayapti. Aynibdi bu kompaniya. Tvar. Jigarlar, dizaynni qaranglar, chiroyliligini. Voy jonim, asalni qo'pqoq-yu. Telefonda aktivatsiya qilayotganinglarda sun'iy intellekt mashinday qilar ekan. O'zicha aqllilik qilib. Joyga tegdi, o'tib ketdi tezroq. Telefonda yaxshi tomonlaridan boshlasak, Display AMOLED 120 xo'ramdi. Display AMOLED 120 Hz yomon. IP68 hamda IP69 suvda bemalol ishlaydi. Iplos ekan. Akalar kamerasi 50 megapiksel, 06x hamda 15x gacha yaqinlashtirar ekan. Ikkala kamerasi ham cho'tki ishlaydi ekan, lekin pastdaginisi maket ekan. GSM Arena'ni aytishda, telefon video formatda 4K 60 fps li videolar olib berar ekan. Da неужели? Batareykalari 5200 mAh akalar, stereodinamik bor ekan. Xotiralari 8256 tali, itdan tarqagan ekan. Android 15 ta ishlaydi ekan. Sun'iy intellekti ham vaqti zo'r ishlaydi ekan. PUBG'da necha ochasani kirisa 60 fps ochib beraman. Seryozni, omma aldasa yomon qilaman. Telefonda yomon tomonlarini gapirmasak, boshqa blogerlardan nima farqimiz bor? Telefonda bespirovodnoy zaryadka yo'q, 5G da ishlamaydi. Telefonning prosessori kuchli o'yinlar uchun mo'ljallanmagan MediaTek G100 Ultimate, lekin kundalik hayot uchun ishlatsanglar umuman qotmaydi. Hozirgi kunda bu telefonning narxlari $250 gacha sotilyapti. Akalar, telefonda yaxshi va yomon tomonini xalqim uchun gapirdim. Agarda sizga Telegramdagi ishonchli kanal kerak bo'lsa, Mix Mobile Telegram kanaliga yoza olasizlar.